terma jamoa mashg'ulotlari qay tarzda kechyapti? Shu haqida fikrlaringizni bildirsangiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Juda ham yaxshi. Mana bolalar hamma keldi. Endi yana keladigan bolalar bor. Hozircha sekin-asta shu trenirovka jarayonlarini olib boryapmiz. Hammasi yaxshi, Xudoga shukr. Kafa turniridagi raqiblarimiz imkoniyatlari haqida. Endi hozir hamma kuchli, hamma futbol o'ynashni biladi. Men o'ylayman, har bitta o'yin oson bo'ladi deb o'ylamayman. Har bitta o'yin qiyin bo'ladi. Chunki o'zimizda o'ynaymiz. Chunki muxlislarning ham bosimi bo'ladi. И poddeshka ham qilishadi, и bosimi ham bo'ladi. Qanaqadir uyda o'ynaysiz, hamma o'yinni 100% yutish kerak. Xudo xolasi qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Terma jamoa yarim himoyasida raqobat juda kuchli. Bu haqida nima deysiz? Hozirgi raqobat haqida. Endi terma jamoa-ku, terma jamoada har doim raqobat bo'lgan. Endi kim kuchli bo'lsa, shu murabbiyga, shu o'yin uslubiga qaysi o'yinchi tayyor bo'lsa, menimcha shu o'ynasa kerak. Endi raqobat bor joyda o'sish bo'ladi. Toshkentda tug'ilganlar. Сюда быстро, само быстро посмотри. Один, два, оп, и до синины. Хорошо? А макусе быстрее, пожалуйста. Сейчас аду, потом будет вот так. Давай. Оп, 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 чуть-чуть быстрее, чуть-чуть быстрее, давай. Sali.
score the goal, left or right, score the goal. Давай, давай, давай. Yeah, okay, okay, Oxy boy. Gel abi. Şimdi para. Opta kapat.